18 ming olam oshubi agar boshindadur, ne ajab chun sarvi nozim 18 yoshindadur. Desa bo'lg'aykim, yana ham 18 yil husni bor. 18 yoshina muncha fitna kim boshindadur. 18 yil dema 180 yil o'lsa uldurur. Husn shohi ul balolar kim ko'zi qoshindadur. Hayrat etmon husni naqshidaki har hayratki bor barchasi ezit taolo sun'i naqqoshindadur. Tan angi simu ichina tosh muzmar ko'nglidin aqlg'i yuz hayrat ul oyning ichu toshindadur. May ketur ey muhki yuz hayrat aro qolmish masih bul ajablar kim bu eski dayri xufoshindadur. To navoiy to'kdi ul oy furqatidin bahri ashk har qachon boqsang quyosh aksi aning yoshindadur. Ko'taringki